Mana do'stlar, bularni ko'ringlarki, tabiatdan foydalanishib kelyaptilar. Qayerdan kelyapsizlar? Maydondan chuchi. Chichi, buni nima qilasizlar? Yeymiz. Buni ya'ni o'zlaringiz istifoda qilib yeysizlar. Isming nima seni? Ismim Habibullah. Habibullaxon. Og'izlaringni girda ham loy bo'libdi. Bu yog'ishga ham sho'rgayding. Ey, mashalloh. Am zamariq topdik. Zamariq, qani zamariqingni ko'rsat qani. Mana do'stlar, zamariqlarni ko'ringlarki, bular zamariqlar teribdilar. Voy, mashalloh. Mana buni xo'p yuvib istifoda qilinglar, hoy. Xo'sh. Xo'sh. Bularning qo'lida bir katta beli ham bor. Shunday. Xo'p do'stlar, sizlarning ham yodlaringizda bormi shunday javonlikda yo maydalikda shunday ishlarga qo'l urgan bo'lsangizlar? Har kimiki maydalikda shunday dashtlarga chiqib zamaruqlar axtargan bo'lsa, kommentariyalarda yozib turinglar.